Assalomu alaykum obunachilar. Avvalambor hammangni ro'za Ramazon oylaringiz bilan tabriklayman. Aziz obunachilar, sizlardan bir iltimosim bor. Qo'ldan kelgancha like bosib, поддержка etib, qo'llab-quvvatlab bering. Yine bizlar ham ayna eshiklarimiz tayyor bo'ldi. Qo'yib berdik uyni. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bu здания mizda 8 oyna 4 eshik bo'ldi. Yo'l yon tarafi 3 oyna 2 eshik bo'ldi. Pastda 1 eshik 2 oyna, yuqoridan 1 eshik 1 oyna qo'ydik. Qolgan 4 oyna arka tarafına 2 eshik va arka tarafına bo'ldi. Yine bu oldindan ko'rinishi, yuqorida yine oyna eshiklari, pastda oyna eshiklari. Hozir yine qo'shilarni ham qo'yib turibmiz. Qo'shilarni qo'yganlarimizni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan shu birdan iltimosimiz, qo'ldan kelgancha поддержка etib, like bosing. Yine qo'shilarni ham qo'yib turibmiz. Qo'shilardan 3 oyna, bir eshik bo'ldi. Hammasini ham qo'yib berdik. Penlarni urib, hozir yine vrachga yine taxlab turibdi, регулировка etib. Bir qator bularni ham ko'rsatib o'taman. Bular ham oliq свет bo'ldi. Мокрый свет, aynalar, ayna listlar ham мокрый qora свет dan qo'yib berdik buni. Nishondan qarasangiz hech ham ko'rinmaydi. Betli aynalardan qo'yib berdik. Aynamizni kimlar shunday ayna, eshik kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat etaverasiz. Telefon nomerlarini ham qo'yib ketamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha sifatlatib, ko'nglingizga yaqin ishlab beramiz. Ro'za Ramazon oyida скидка bo'lib turibdi. Скидка dan qo'ldan kelgancha foydalanib qoling. Do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Qaysi do'stlaringizmi, qarindoshlaringizmi ayna eshik ishlataman deb turganlar bo'lsa, izlab turganlar bo'lsa, shularga jo'natib qo'ying. Manfaatli video bo'ladi. Shu video. Qo'ldan kelgancha like bosib, подписка etib keldim desam, undan ham скидка latib ishlab beramiz ayna eshiklarimizni. Nima kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Bemalol любой vaqtda telefon urib gaplaverasiz, gaplashaverasiz. Ko'nglingizdagidek bahoda ishlab, sifatlatib ishlab beramiz. Yana bu eshigimizni ko'rsatib o'tamiz. Yana ochib beklanishlari zo'r ochib beklanadi. Регулировка ni kulloklarni qo'yib, universal замок larni qo'yib beramiz. Bu kulloklardan регулировка etsa bo'ladi. Ertaga bir bor o'ynaydigan bo'lsa, shulardan регулировка etib tuzsa bo'ladi eshikni. Asa e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun katta rahmat sizlarga. Ishlaringizga omad.